Assalomu alaykum, Magazin 136 YouTube kanalimiz obunachilari. Bugun великан emas, gigant razmerdagi, ya'ni двойка larni обзор i bo'ladi, hurmatli mijozlarimiz. Eng kichkina razmeri 130 kilogramdan boshlanib, даже kerak bo'lsa 150 kilogram chiqadigan odamlarimizgacha bor. Bemalol magazinimizga kelaverasizlar. Bu ko'rib turganingiz esa gigant razmerdagi двойка larimiz bo'ladi. Великан emas, hurmatli mijozlar, gigant razmer bo'ladi. Ko'rib turibsizlar, birinchi расцветка si темный ko'k цвет, ya'ni ochiq цвет bilan kombinatsion ishlangan varianti bo'ladi. Buni ustini yoqali fin kiysab ham kiysangiz bo'ladi. Ham Xitoyni original mahsulotlaridan biri. Hurmatli mijozlarimiz, narxina keladigan bo'lsak, gigant razmerdagi двойка miz bo'ladi. Narxi sizlar uchun, подписчик larimiz uchun 380 ming so'mdan chiqardik. Bu narsani o'zi asl narxi, hurmatli mijozlarimiz, 450 ming so'mlik двойка. Ya'ni Xitoyning original двойка laridan biri. Bu hozir ko'rib turganingiz esa eng kichkina razmeri, ya'ni 4XL degani eng kichkinasi hisoblanadi. Bu ko'rib turganingiz esa gigant razmer, ya'ni eng kichkinasi. Mana gap isboti bilan degani sizlarga ko'rsatmasam bo'lmaydi, qaranglar. 7XL deb turibmi? 7XL eng kichkina razmeri. И bu narsani trikosi, hurmatli mijozlarimiz, ko'rib tursalar, videoni oxirigacha ko'ring, bularni sizlar bilan birma-bir ipindan innasidan обзор qilib ko'rsatamiz. Hurmatli mijozlarimiz, qaranglar, gap isboti bilan dedi-ku. Endi men bu narsani sizlarga yeb ko'rsatajakman. Bu yerlarni qaranglar, duymali varianti bo'ladi yana. Ko'pchilik duymali variantidan so'ragan edilar. Sizlar uchun olib keldik duymali variantidan. И qaranglar, bu narsani sizlarga endi yeb ko'rsatajakman. Eng katta razmeri, ya'ni 8XL degani. Ko'rib turibsizlar. Bu o'ynab, adashmasam 150 kilo chiqadigan odamimiz ham bemalol to'g'ri keladi. Ko'rib turibsizlar assortimentni. Endi shaxsan men o'zim oynadan ham ko'rib turibman. Вообще, menikinden bir 500 sig'adi o'ynab, yine. Ko'rib tursa ham stretch bu narsani o'zida bo'ladi. Neda bor mendan двойка desam, albatta Magazin 136 da bo'ladi. Sizlarni hammangizni Magazin 136 ga kutib qolamiz. Endi qaranglar, bu narsani sizlarga trikosini ham ko'rsatib o'tmasam bo'lmaydi. Hurmatli mijozlarimiz, qaranglar, trikosini ham ko'rib turibsizlar. Trikosi 66 degan razmericha chiqadi bu narsani. Ham stretch o'zida. Chalin cho'zavang farqi yo'q. Yuvasiz, siqasiz, o'lisini qirq degan narsa, shu narsa shu, hurmatli mijozlarimiz. Xudo xolasa kelaverasizlar magazinimizga. Narxi sizlar uchun videoni boshida aytib o'tganimdek 380 ming so'mdan. Xudo xolasa kelaverasizlar magazinimizga. И qaranglar, bu narsani bu цвет idan ham bor. Xudo xolasa bu ko'rib turgan расцветка ngiz доставка ham amal qiladi. Bemalol доставка qilib ham chiqartirsangizlar bo'ladi. 12 viloyat ham bor доставка miz. И bu videoni shunday великан razmerdagi двойка qidirib yurgan подписчик larga yuborib qo'yamiz. Ular ham bexabar qolmasin. Narxi sizlar uchun 380 ming so'mdan magazinimizdan xarid qilsangizlar bo'ladi. Adres bo'yicha ko'pchilik qiynalib turibdi. Adresimizni yana bir qator tushuntirib o'taman. Urganch buyum bozori 3-qator 136-magazin bo'ladi. Xudo xolasa kelsangizlar, bizani shaxsan o'zlarimiz shu yerda xizmatdamiz. Двойка ni narxi 380 ming so'm. Sizlarni magazinimizda kutib qolamiz. Kamina Dadaxon bo'ldi.